Sizga hasad qilishim uchun birorta dalil bormi? Men umrimda hasad qilyapti demaganman. Nabar sizda 100 mingta obunachingiz bor. Qanday sizga men hasad qilyapti deganman? Qaysi videomda hasad yoki hasad degan narsa men o'zbekcha zo'rg'a gapiraman. Unday bunday hasad unaqa so'zlarga baxti tushunmayman. Nima deyapsiz hasad qil? Nima uchun qilishim kerak? O'zingizda 100 ta obunachingiz bor, 100 mingta, to'g'rimi? O'zingiz kuchingiz bilan aytasiz. Men aytyapman, men. Deb o'ylashingiz mumkin, meni hasad qilyapti deb deyapman. Sizni hasad qilyapti demayapman. Ha, yo'q, unaqa hasad qiladim, men sizni unaqa deb o'ylamayman. Nabo o'zimdan so'rang, ha, Oybek qaray. Men yozib siz SMS 100% sizni SMS sizni ko'rdim. Masalan, rasmi telefonda kelsa tepada shunday sirasi keladi, o'qiydiku. O'shlar qildim, javob yozaman dedim. Yoki o'qishdadir, yoki ishdadir, nimadir bo'lib, keyin esimdan chiqib ketdi, o'zi bilasiz. SMS'lar ko'p kelsa pastga tushib ketadi, to'g'rimi SMS? O'shandan keyin ko'rmay qoldim. Keyin bugun ertalab turganda ikki kishi sirasi direktinga javob yozdi. Endi ertalab kimdir telefon qildi. Qarasam, videoni tashlabdi. Ko'rdim. Keyin aytdim, what the fuck? Menga SMS yozgandiki, qaysi Oybek deb, nimaga qilib chiqqan deb, sizni SMS'ingizga sirat esimga keldi. Shunda kirsam SMS yo'q. Aytibman, voy, telefon qildim, ikki bor telefon qildim, bordim. Ringing bo'ldi, ring bo'ldi. Nima nima deydi? Ring bo'ldi, da, qarachi, ko'tarmadi. Mencha uxlab yotgandingiz yo'q. Keyin promo efirga chiqdim. Promo efirga chiqdim. Do'stlar dedim, Masurga telefon qildim men, ko'tarmadi, promo efirga ko'rsatdim. Endi SMS yozamiz dedim. Promo efirda vaqtim SMS yozdim. Promo efirimga yo'q, siz ha, siz menga javob yozdingiz, keyin qaytarib ertalab. Mana shu vaqtda promo efirga kirdim. Keyin mana menga javob yozdi. Mani endi promo efirga kir deb yozaman deb yozdim, kirmadingiz. Kutdim, kirmadingiz. Okey dedim, chiqdim. Keyin hozir qildingiz, kimi promo efirdagilar uchun biladi nima bo'lib ketgan, sababi men promo efirda reaksiya qildim o'sha videomizga. Odam aytdi, videoga dedi, yo'q, men unaqa atvet, bir-biriga atvet qilish, 2 yil oldin YouTube boshlagan vaqtim bir marta qilganman, xolos. Odamlar, siz o'ylayapsiz, men o'chiring yoki unaqa demayman, mayli, zo'r, yoki masalan, what the fuck are you doing? Masalan, ko'p o'zbek youtuberlar bor, ko'plarda masalan, bir-biriga sal atvet endi yoqmay qolsa, bir-birida spam qiladi. Bir-biriga strike tashlaydi. Ular masalan, u ayolni shilsa bo'ladi. Men unaqa qiling demayman. Strike tashlab yoki masalan, o'chiring demayman. Prosta o'ylashingiz bo'yicha shu qilgan qilingiz yaxshimi hozir? Xizalak ekan Oybek deyish. Endi mana qarab turing. Sizga yozgan paytimda siz o'qigansiz, ma'lumot qaytarmagansiz. Undan keyin bundan yarim soat oldin siz aytyapsizki, qilar ishni qilib qo'ygandan keyin, ya'ni deb lo'nda qilib tushirib beryapman, tushuntirib beryapman. Qilar ishni qilib qo'ygandan keyin telefonni ko'tarish kerak yoki javob yozish kerak deyapti, to'g'rimi? Men sizga yozgan paytimda siz o'qigansiz, lekin javob qaytarmagansiz. Men unaqa gap gapirmaganman. O'zining ishi bo'lsa kerak deb o'ylab qo'yganman. Menga bir 4 qator, 5 qator qilib yozgansiz, chunki birinchi qatori ko'rindi, salom Oybek qalaysiz deb, yo ko'rinman. Yo, okay, yozaman dedim. Darsam qayerda edi menimcha, bir oy yarim oy bo'lam. Shuna telefonga qarab, cho'ntamga yana solib qo'ydim. O'shandan keyin esimdan chiqib ketibdi. Siz ham aytasiz, sizni ham qiladiganingiz bor, meniki ham bor, to'g'rimi? Esimdan chiqdi. Keyin bu degan masalan yana bitta yozishingiz borki, masalan men sizga bir marta telefon qildim, ko'tarmadingiz, yana ikki marta qilib ko'rdim. Mayli, juft bo'lsin dedim.